Assalomu alaykum. So'nggi 24 soat ichida dunyoda ro'y bergan eng muhim voqealar tafsiloti bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva va bugun dasturimizda. Hamas siyosiy byurosi rahbari Ismoil Haniya o'ldirildi. Isroil G'azoda 30 dan ortiq quduqlarni portlatib yubordi. G'azo sektorida gepatit A bilan kasallanganlar soni 40 mingga yetdi. Ukraina Rossiya bilan muzokaralarga tayyor ekanligini e'lon qildi. Rossiya Kiyevga yirik dron hujumini amalga oshirdi. AQShning asosiy raqibi saylovlarga aralashmaslikka va'da berdi. O'zbekistonning 4 fuqarosi qovunlar orasiga yashirinib Rossiyaga kirishga urindi. Hamas siyosiy byurosi rahbari Ismoil Haniya hujum oqibatida Tehronda halok bo'ldi. Bu haqda Mehr agentligi xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Haniyaning Tehrondagi qarorgohiga qilingan hujum oqibatida Haniya va uning tan soqchilaridan biri halok bo'lgan. Qahramon Falastin xalqiga, Islom xalqiga, Eronning oliy janob xalqiga hamdardlik bildirgan holda bugun ertalab Hamas siyosiy byurosi rahbari janob Ismoil Haniya qarorgohida hujumga uchradi va bu voqeadan keyin u va uning tan soqchilaridan biri halok bo'ldi deyiladi. Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi bayonotida. Voqea yuzasidan qo'shimcha tergov harakatlari olib borilmoqda. Hamas siyosiy byurosi a'zosi Arish Haniyaning o'limini tasdiqlab, u Isroil tomonidan uyushtirilgan hujum oqibatida halok bo'lganini aytdi. Isroil armiyasi iyul oyi davomida G'azodagi 30 dan ortiq quduqlarni vayron qilgan. Bu haqda Al Arabiya nashri xabar berdi. Manbada aytilishiga qaraganda, so'nggi oyda Isroil G'azo aholisini ichimlik va yegulik bilan ta'minlab turgan manbalarga ko'plab zarbalar bergan. Hujumlardan maqsad esa gumanitar inqirozni kuchaytirish, bu orqali Hamasga bosim o'tkazish bo'lgan. Suv quduqlari vayron qilinishi bilan bog'liq eng yomon vaziyat Xon Yunis shahrida yuz bergan. Shahar ma'muriyati vakili Salam Ashurabning aytishiga qaraganda 18-27 iyul kunlari janubdagi Rafah va Xon Yunis shaharlarida Isroil kuchlari tomonidan hujumlar sodir etilishi oqibatida hududdagi so'nggi suv manbalari foydalanish uchun yaroqsiz holatga keltirilgan. Manbada aytilishiga qaraganda G'azo hududi hozirda deyarli barcha suv ishlab chiqarish quvvatini yo'qotgan. Anklavdagi suv quduqlarining 88% va tuzsizlantirish agregatlarining 100% vayron qilingan. G'azo sektorida gepatit A bilan kasallanganlar soni qariyb 40 mingga yetdi. Falastin Isroil mojarosi avj olishidan avval bu yerda atigi 85 nafar odamda infeksiya holati qayd etilgan edi. Bu haqda BMTning Falastinlik qochqinlarga yordam ko'rsatish agentligi ma'lum qildi. Unga ko'ra, anklavda har hafta 800 dan minggacha yangi kasallik holati qayd etilmoqda. G'azo fuqarolari uchun tashkil qilingan boshpanalarda gepatit A tarqalishi davom etmoqda. Gepatit tarqalishiga boshpanalarda joy yo'q. Toza suv va gigiyena vositalarining yetishmasligi sabab bo'lmoqda. Oilalar o'z uylarini tashlab, gavjum lager va boshpanalarda yashashga majbur bo'lgan. Ularda toza suv, gigiyena vositalari yetishmaydi va chiqindilar to'g'ri yo'q qilinmayapti. Bu inqiroz BMTning kasallarga yordam berish bo'yicha sog'liqni saqlash dasturi ishiga sezilarli darajada to'sqinlik qilishda davom etmoqda, dedi sektorning dastur menejeri G'aza Khada Al-Jaba. Ukraina xalqaro huquqiy shartlari bo'yicha Rossiya bilan tinchlik muzokaralariga tayyor. Bu haqda Ukraina prezidenti ofisi maslahatchisi Mikhail Podolyak ma'lum qildi. Ukraina tajovuzkor davlat emas, Ukraina bu urushni boshlamadi. Shubhasiz, o'zini to'g'ri pozitsiyalash uchun Ukraina muzokaralar jarayoniga tayyor ekanimizni bildiradi. Muzokaralar albatta zarur, ammo Ukraina keling xalqaro huquqqa konsepsiya sifatida tayanadigan shartlar asosida muzokaralar olib boraylik deb aniq aytmoqda, dedi Podolyak. U ushbu konsepsiyaning eng asosiysi Ukrainaning hududiy yaxlitligi va suvereniteti ekanini ta'kidlab o'tdi. Podolyak Rossiya propagandasi urush ketyapti, ammo biz muzokaralarga tayyormiz. Ukraina esa muzokaralarga tayyor emas degan taassurot uyg'otish uchun ko'p mablag' sarflayotganini aytdi. Avvalroq Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya bizning hududlarimizni tark etsa muzokara boshlash mumkinligini ta'kidlagan edi.
Rossiya armiyasi Ukraina poytaxti Kiyevga bugun yirik dron hujumini amalga oshirgan. Bu haqda Ukrainadagi manbalarga tayangan holda Reuters nashri xabar berdi. Manbada aytilishicha 31 iyulga o'tar kechasi Kiyevda havo radarlari va signallari ishlab ketgan. Shaharda tun bo'yi favqulodda vaziyat saqlab turilgan. Poytaxt osmonida bir necha o'nlab Rossiya dronlari kuzatilgan. Kiyev harbiy ma'muriyati rahbari Sergey Popko o'tgan tundagi vaziyat haqida hisobot bergan. Unga ko'ra, chorshanba kuni tongi 6:30 ga qadar 30 dan ortiq rus dronlari yo'q qilingan. Ushbu hujum Rossiyaning iyul oyi davomida Kiyevga amalga oshirgan 7-chi dron hujumi bo'lgan. Butun urush davomida dronlar yordamida Ukrainaga qilingan eng ommaviy hujumlardan biri sodir etildi. Hujumlar qaytarildi. Hozirgi vaqtdagi tezkor hisobotga ko'ra Kiyevda qurbonlar va yo'qotishlar yo'q degan Popko hodisa yuzasidan bildirgan munosabati chog'ida. Rossiya davlat axborot agentliklarining xabar berishiga qaraganda dron hujumlari Ukraina bo'ylab bir qancha harbiy aeroportlar va harbiy omborlarga qaratilgan edi. Rossiya versiyasida hujum muvaffaqiyatli bo'lgani ko'plab omborlar yo'q qilingani aytilmoqda. Kiyev meri Vitaliy Klichko poytaxtga hujum bir nechta yo'nalishdan amalga oshirilganini xabar bergan. Bu esa mudofaa tizimlari ishini qiyinlashtirgan. Reuters manbasi guvohlarga tayanib xabar berishicha kechasi havo hujumini qaytarishda foydalanilgan Ukraina havo mudofaa tizimlarida portlashlar sodir bo'lgan. Urib tushirilgan dronlar tartibsiz ravishda qulagani oqibatida ko'plab inshootlarga zarar yetgan. Xitoy tashqi ishlar vazirligi vakili Lin Sian Xitoy Amerika Qo'shma Shtatlaridagi prezidentlik sayloviga aralashmasligini aytib, Vashingtonni dezinformatsiya tarqatishni bas qilishga chaqirdi. Xitoy Amerika saylovlariga hech qachon aralashmagan va bundan keyin ham aralashmaydi, dedi Lin Sian. Bir kun avval AQSh milliy razvedka idorasi Rossiya, Xitoy va Eron bo'lajak prezidentlik saylovlari natijalariga ta'sir o'tkazishga urinayotgani haqida hech qanday dalilsiz bayonot bergan edi. Reutersga ko'ra, amerikalik rasmiylar Xitoy hukumat idoralarini texnologiya kompaniyasidan Qo'shma Shtatlardagi maxfiy operatsiyalarni kuchaytirish uchun foydalanganlikda ayblagan. Xitoylik diplomat shuningdek AQSh tomonini Xitoyga tuhmat qilishni va saylovlarga aralashyapti degan yolg'on ma'lumotni tarqatishni to'xtatishga chaqirgan. 26 iyul kuni Xitoyning Vashingtondagi elchisi Se Fen Xitoy AQSh prezidentlik saylovlariga aralashishni rejalashtirmayotganini va buning evaziga Tayvan masalasi bo'yicha ham xuddi shunday yondashuvni kutishini ma'lum qilgan. Uning qo'shimcha qilishicha Pekin bu masalalarda Vashington bilan ijobiy ikki tomonlama hamkorlikka umid bildirgan. O'zbekistonning 4 nafar fuqarosi qovunlar orasiga yashirinib, Rossiya chegarasini kesib o'tishga urindi. Bu haqda Mash Telegram kanali xabar berdi. Hodisa Saratov viloyati Azinki qishlog'idagi o'tkazish punktida sodir bo'lgan. Chegarachilar qovun tashuvchi yuk mashinalaridan birini to'xtatib, uni ko'rishga qaror qilgan. Haydovchi taqdim etgan hujjatlardan kuzovda faqat qovun borligi ma'lum bo'lgan. Biroq ko'zdan kechirish chog'ida pritsep oxirida qovun solingan qutilar orasida yashiringan 4 nafar muhojir topilgan. Natijada yuk mashinasi haydovchisi va migrantlarga nisbatan Rossiya davlat chegarasini noqonuniy kesib o'tish bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.